assalomu alaykum azizlar hurmatli futbol ishbubozlari salomatmisizlar charchamayapsizlarmi kechagi kun rostdan ham o'sha posterda aytilganidek uchta mavzuni o'ziga oldi kurash kubok hamda xayrlashuv -e keling birinchi bo'lib turib kurashdan olaylik chunki angliya premier ligasida bitta uchrashuv bo'lib o'tdi bu qanaqadir bir o'rtacha kurashni ifoda etdi lekin ispaniyada yuqoridagi o'rinlar uchun talash pastga tushib ketmaslik uchun haligi olishish yaqqol namoyon bo'ldi ispaniyada real madrid g'alaba qozondi hmm, qiziq g'alaba qozondi va realning o'yinini ko'rib o'tirganda o'tirganimda raoa bilan kechgan uchrashuvda biru bir bu bo'lgandan so'ng bo'ldi endi jamoa uchinchi o'rinni olsa kerak deb o'yladim lekin rodrigo katta sahnaga chiqdi kecha keçik bir do'stimizga ham qo'ng'iroqda aytgan edi ko'rib o'tirman vinesus yo'q venesus chap qanotda o'ynashi kerak venesuusga shunchalik o'rganib qolibdi odam jamoa bilasizmi qaysi holatga o'xshadi portugaliya terma jamoasi hattoki hozirgi kunda ham krishtiano ronaldu bilan birgalikda o'ynasa hamma narsa ronaldoga qaratiladi ronalduga to'p uzatiladi ronaldo gol urishi kerak bo'ladi ronaldu ronaldu bo'lib ketadi to'g'rimi keyin kristiano oltmishinchi yetmishinchi daqiqalarda almashtiriladi almashtirilgandan keyin portugaliya futbol o'ynashni boshlaydi ya'ni qaysi ma'noda mayda paslar bilan sitiga o'xshash o'yinlar bo'ladi lekin ich iç ichingizdan o'sha o'yinni tomosha qilib o'tirganingizda portugaliya bir maydalashib qolgandek tuyuladi kecha real siz maydalashib qoldi va qoyil qoldim vinni mana shu qisqa muddat ichida jamoaning mutlaq asosiy quroliga aylanib ulguribdi to'g'ri benzema hamda rodrigo o'rtasidagi bog'lanmalarda bir narsalar bor lekin u vinnesuusdan ortib qolgan paytda chiroyli bo'lar yani, ekanda hammasi shu qurollarga qaratilsa mudrich o'ng tomonlarida yuribdi kros oldinga chiqib ketyapti hamma haligi yukni o'ziga olyapti va bu yukni kim tashlagan yani, bu yukni o'sha stadionda peres bilan qahramonlarcha o'tirgan butun bir ispaniya bilan urushayotgan ispaniya yiriqchilari bilan urushayotgan va qaysidir ma'noda g'alaba qozongan vinisiusdan qolgan yukni ko'tarishayotgandek şey tuyuldi to'g'ri ikki bir hisobida g'alaba qozonib oldi va rodrigo ikkinchi golni juda chiroyli tarzda kiritdi uchrashuvning yaxshi futbolchisiga aylandi lekin rodrigo vinisius bilan o'ynaganda bir chiroyliroq futbolchi bo'lar ekan lekin vinisiussiz qolib ketganida butun e'tibor chap qanotga qaratilib qolsa rodrigo g'alati yaxshi fintlari bor boshqa bor ba'zi vaziyatlarda viniiga o'xshab turib sariq kartochka talab qilyapti lekin ko'zidagi jest boru olov yo'q unaqa olov yo'q ya'ni haligi hakkamga borib turib baqir chaqir bilan sariq kartochka talab qilish yo'q viniga o'rgatib o'rganib qolamiz aniqrog'i xullas ikki bir hisobda g'alaba qozondi keyin esa atletiko madrid atletiko madrid espanyol bilan bahs olib bordi va menimcha mavsumdagi eng zo'r o'yinlardan biri bo'ldi ushbu uchrashuv birinchidan atletiko o'zining uchta üç, golni urdi ya'ni doimgi uchta goli bor atletiko uchta gol urishga odatlandi uchta to'rtta bemalol grizman marata ajoyib harakatlarni ko'rishimiz mumkin uchta gol urguncha lekin espanol jamoasi o'n besh daqiqada uchta gol bilan javob berganligi ko'pchilikni shok ahvolga tushirib qo'ydi lekin buni biz qayta qayta aytib kelyapmiz jamoa kayfiyati shunaqa inson shunaqa bir g'amli paytga tushib qolganida juda tez fikrlashni boshlaydi misol uchun avariya holatiga tushganlar yaxshi bilishadi sekundlarda hayoti o'tib ketadi to'g'rimi lekin rosa eslayman desa ham soatga taqsimlab o'sha şey, voqealarni eslayman desa ham eslolmayi lekin musibatni ustida g'amning ustida nimadir qilishimiz kerak degan bir paytda odamni miyasi yuzga qarab turib ishlab ketadi shu espanel yuzga qarab ishlab ketdi va sal qoldi hattoki yutib olishiga uchuvchi ham bitta ochko pastda kurash bo'lib yotdi undan oldin betis yutqazib qo'ydi qizil kartochka olganligi uchun betis futbolchilaridan biri hetafe ham jon holatda oldinga chiqyapti va bir kun oldin barselona ustidan g'alaba qozongan valedalit o'n sakkizinchi o'ringa e tushib qoldi aytyapmanu turnir jadvalining pastidagi jamoalar o'rtasidagi kurash yuqoridagi kurashdan ko'ra kure mazmunliroq shiddatliroq chunki birinchi o'rin hal va kurash mumkin bo'lgan to'rtinchi o'rin deyarli hal bo'ldi ikkinchi uchinchi o'rin masalani hal qilmaydi atletiko uchun ham fojiali emas chempion bo'la olmagandan keyin real uchunku umuman farqi yo'q ikki bilan uchni o'rtasidagi buni ustiga birinchi o'rinda barselona mavsumni yakunlayotgan bo'lsa <laughs> real to'rtinchi o'rinni ham bemalol qo'lga kiritishi mumkin keyingi o'yinlar juda qiziq bo'ladi valensiya bilan malyorkaning o'yini bor keyin valensiya bilan espanyolning o'yini bor mana shu uchrashuv ko'p narsaga oydinlik kiritadi agar valensiya bugun malyorkani yutadigan bo'lsa bo'ldi o'zining joyini naqd qiladi lekin lekin mana bu pastdagi o'zaro bo'ladigan uchrashuvlarda etafe bilan ham adashmasam o'yini bor shu o'yinda espanyol yo sekundaga yo primerada qolish imkoniyatini hosil qiladi juda qiziq kurash e'tibori bilan ispaniya chempionatining oxirgi turlari so'nggi o'rinlarda borayotgan jamoalarning o'yiniga aylanib ketdi angliya premyer ligasida do'stlar manchester city brayton bilan o'ynadi va biru bir hisobi qayd etildi uchrashuvni ko'rdim diqqat bilan ko'rdim mazada endi bu futbol braytonni har doim maqtaydi pep gvardiola va pep gvardiola bugungi kunda zamonaviy futbolda darvozabondan to'pni olib hujumchilargacha yetkazib berish vazifalarini eng to'g'ri bajaradigan va eng kuchli bajaradigan klub sifatida e'tirof etgan dezerbi esa o'zining intervyusida pep gvardiolani ustozi ekanligini aytgan pepning barsasi meni hayratga solgan va men murabbiylik sohasiga qattiq kirishganman degan va ana shu ikki ustoz shogird desa ham bo'ladi ya'ni ma'naviy ustozi bo'lib turibdi uchrashuvda şu brayton o'yin tomonlama g'alaba qozondi lekin manchester sitining Uh, bayramdan keyingi uchrashuv ekanligini esdan chiqarmasangiz kerak barselonani ko'ryapsizku napolini ba'zi o'yinlarda ko'ryapmiz chempionlikni qo'lga kiritgandan keyin qiyin end motivatsiya olish mana shunaqa holatda ham sitida bir yarimta golli vaziyat bo'lganligi bitta gol inobatga olinmaganligi ajoyib endi braytonku gapirmasa ham bo'ladi brayton uchga yaqinroq golli vaziyatni vujudga keltirdi uni ham bitta goli inobatga olinmadi qo'lga tegib qolgani uchun mitoma lekin uchrashuv juda samimiy chiroyli chiroylio'tdi hech kimga hech narsa kerak bo'lmagani boisdan braytonda ham deyarli yuqoriga chiqishga imkoniyat yo'q endi shu e, boisdan ham e, haligi futbol gurmanlari tomosha qiladigan uchrashuv bo'lib o'tdi deb aytgan bo'lardim holland gol urmadi hollandnin goli inobatga olinmadi holland, holland rekord sari yanada rekord sari ketishi mumkin edi hali imkoniyat bor foden gol urdi foden aynan e, hollanddan to'p qabul qilib olib gol kiritdi va e, darvoqe ki, baribir rekord qayd etildi e, gol plyus pas bo'yicha qirq to'rt ochko egalladi qo'lga kiritdi e, erlin holland bu natijaga faqatgina o'ttiz sakkiztalik o'yinlarda teri anri erishgan ekan teri anrening rekordini yo'qa chiqarish uchun imkoniyat bor bitta gol uradi yoki bitta pas beradi bo'ldi holland bu masalada ham yani aplda rekordchi dahshata germaniyada avstriyada chempionlikni qo'lga kirita olmagan va mana shunaqa bunaqa darajadagi rekordlarni qayd etmagan boshqa masalada umumiylarda bor lekin milliy chempionatning rekordlarini yo'qqa chiqarmagan holland hozir kelyapti angliya premyer ligasini yorib tashlayapti va bu bu hollandning ko'proq hissasimi yoki to'g'ri jamoaga haddan tashqari kuchli jamoaga kelgani sabablimi degan savol berilsa men ikkinchisini aytgan bo'lardim bu manchester citining hisobiga bo'lyapti chog'i boshqa klubda bunaqa qila olmasdi lekin baribir respekt chunki chunki hollanddan boshqalar ham manchester citida shu narsani qila olishmadi bu tomonni ham e'tirof etsak o'rinli bo'lardi shuningdek ispaniya chempionatida bir xabar chiqdi jordi alba jordi alba barselonadan mavsum tugashi bilan ketajakligini yani. e'lon qilganligi bu o'zi aslida bor xabar edi rahbariyat hal qilib qal qo'ygan xabar edi lekin birin ketin chiqyapti-yu. pike bu yil ketdi shuningdek busketsning xayrlashuv kechasi deyarli o'tkazildi va ketidan albaning chiqayotganligi barselona futbol muxlislarining ko'zini ozgina yoshlayapti aslida bu hal bo'lgan masala edi shuni aytib qo'ymoqchiman chunki albaning o'yin vaqti kamayib ketdi balde uning o'rniga chiqdi balde bilan shartnoma mizr pullarga hal bo'ladi lekin alba katta pullarda o'tiribdi va alba bilan rahbariyat o'zi hayrlajakligini oldindan aytib qo'ygan pul masalasi alba xohlayapti o'zining minutlarini отработка deydiyu sidqidildan o'tab beryapti chiroyli gol ham uryapti muhim pallalarda o'yinni o'zgartirib yuboryapti gap siz bo'lishi mumkin emas lekin lekin do'stlar albani buket kabi yig'lab kuzatib qo'ymaslik kerakligini aytmoqchiman nima uchun mana shu kecha barselona muxlislari bilan ozgina gaplashdimda chatda ular alba ham ketyapti video tayyorlamaysizmi busket kabi afsonaku deyishdi yo'q dedim yo'q do'stlar tushuntiraman alba o'zi shunaqa bo'ladiku bir vazifasi bo'ladi o'sha vazifani bajarayotgan paytida vazifador borku narigi tomondagi figura yo'qolib qoladigan bo'lsa uning vazifasi yo'qqa chiqadi uning asl vazifasi buzskets bu messi ketgandan keyin ham messi bor payti ham yaqin kelajakda ham agar sport formasini yo'qotmasa bu jamoaning motori bo'lib turaverardi chunki hujumni boshqa fazaga ko'chirib yuboradigan vazifada harakat qiladi hujumni to'xtatadi albanin asosiy vazifasi albaning yodda qolgan jihatlari bu messi bilan bo'lgan va karvahaam bilsangiz krishtianu ronaldu bilan juda ko'p o'sha qanotlardan e, uyushtirilgan hujumlarda to'pni qaytarib berish odati bo'lgan xuddi shu narsa faqat yuqori saviyada ijro etilgan varianti bu albada bo'lgan alba doimo messini ko'zlari ko'rgan messiga to'pni qaytargan va alba bilan ko'proq tandem bilan o'ynaganda o'sha chap qanotdan uyushtirilayotgan hujumlarda messi haddan tashqari xavfli bo'lgan va hattoki ishonasizmi o'sha alba bo'lmagan taqdirda ham boshqa futbolchilar o'sha joyga borib qolishsa ham alba rolini o'ynashgan messi o'sha e, libos ko'targan o'yinida o'sha chap tomon qaytarilgan to'p albamidi bilmadim esimda yo'q lekin albadan boshqa futbolchilar ham o'sha nuqtada alba bo'lishgan bo'lishganki alba bu narsani sohaga aylantirib tashlagan endi buni alohida soha deyolmaymiz messi ketgandan keyin bu vazifa o'zining qiymatini biroz yo'qotdi hatto futbolchi axtarib yurgan paytlarini ham ko'rdik qaytanga o'ng tomondan rafinyaning dembelenin havodan uzatadigan to'plari muhimroq bo'lib qoldi nargi deyo yurgan payti yoki levandoski kelgandan keyin tushunyapsizmi bir futbolchiga bog'liqlik jihati bilan sohaga aylantirgani va ana shu futbolchining ketib qolganidan so'ng bu vazifa unchalik kerak bo'lmay qolgani bor gap shuning uchun baldendi o'ynayveradi lekin men albaga qoyil qoldim alba, alba misol uchun o'zining shogirdi desa ham bo'ladida ana shu futbolchiga dalda bo'lyapti uni o'zining o'rniga munosib qo'yib ketmoqda har doim tushayotganda ham maslahat berayotganligini ko'ramiz unaqa um, jahli chiqmayotganini ko'ramiz har holda ba'zilarga o'xshab turib bo'ladiku endi nima menchi men afsonami e, unda um, o'ylab qolasiz afsona o'zi albe osha ikki uh, ming o'n beshinchi yilgi rasm ham chiqdi ikki ming o'n beshinchi yilgi finalda o'ynagan oxirgi futbolchi tershtegn bo'lib qolibdi o'sha paytda barselonada uh, bravo o'ynagan lekin tershtegin deyarli birinchi darvozabon maqomiga talashib talashib chempionlar ligasida kubok o'yinlarida ko'proq tushgan va finalda ham aynan uh, mark andre harakat qilgan edi o'sha şey qolibdi o'sha şey finalda o'ynagan futbolchilar ichida albe ketgandan so'ng faqatgina qolyapti to'g'ri Sergio Busquets, e, Sergio roberto ham bor lekin serxi roberto 2015 yili bor yo'g'i to'rtta o'yinda o'ynagan yaxshi mavsum bo'lmagan ammo chempionlar ligasi sohibi hisoblanadi Tabii, u qaytnomaga kiritilgan ikki karra hisoblanadi o'sha 11 yili ham serxi roberto bor edi va 15 beshinchi yili ham serxi roberto bor edi ammo finalda o'ynagan asosiy tarkibni rasmida serxi roberto yo'q alba bor ana shu oxirgi eshelon ketyapti sekin sekin qoraymoqda oq ok qora tasvirga aylanmoqda va bu bilan barselona yangi erani rostdan ham boshlaoligini ko'rsatyapti Kim bitta gap bitta gapni aytmoqchiman bu qanchalik to'g'ri yoki okay, qanchalik noto'g'ri bu shaxsiy fikrim barselonada oxirgi payt ketayotgan futbolchilarning qiymati qadri xususida ko'p gapirilyapti e'tibor berayotgan bo'lsangiz va alohida videolar ham tayyorlanyapti bitta men emas barchada e'tibor bor bir boshqacha yozishadi ketyapti deyishadi mana shu narsa misol uchun bavariyada oxirgi payt deyarli yo'q bavariyada ham juda ko'p futbolchilar ketgan boshqa qilgan faqatgina uh, riberi bilan robben ketganda ana shu xotira uh, sifatida eslandi nega barselona mana shunaqa bo'lyapti desangiz barselonadagi har bir ketayotgan futbolchi alohida e'tiborni o'ziga qaratyapti desangiz bilishimcha ketayotgan futbolchilarning o'rinbosarlari yo'q o'rinbosari yo'q bo'lsa unga bo'lgan e'tibor boshqacha bo'ladi nima yo'qotilayotganini his qilishadi istalgan futbolchini tepadan olamiz inyesta ketdi xavi ketdi messi ketdi suares ketdi neymar ketdi hatto neymar ikki yil uch yil o'ynab qo'yib ham ketgandan keyin uning o'rniga boshqa bir futbolchi olib kelindi dem bele boshqa qilindi lekin u qanday figura ekanligini yo'qotgandan keyin ke barselona muxlislari bilishdi va mana alba hattoki pike endi pikeni ketishi uncha og'riqli bo'lmadi sababi birinchidan pike o'zi juda ko'p xatolarga yo'l qo'ydi oxirgi payt va shu bilan birgalikda arauxo chiqib keldi mana arauxu chiqib kelgandan keyin pikening ketishi og'riqsiz qabul qilindi mana shu faktni isbotlaydi boyagi aytgan gapimni isboti tariqasida tushadi shu joyiga tushadi alba esa nisbatan endi Araujo pikeni o'rnini yopganidek hali balda yopmadi chunki baribir albaning to'p bilan ketishi va hujumga o'tishi yuqori darajada uzoq yillardan beri ko'rganmiz baldey balkim undan ham zo'r lekin, ornunu, son, u, bo'lib ketar hozir bilmaymiz lekin yo'qotilayotgan futbolchining o'rni yuz foiz bosilmagandan so'ng u afsona bo'lib ko'rinadi va uning ketishi og'riqli bo'ladi barselonada mana shuning uchun ham mana shunaqa davr hukmronlik qilyapti do'stlar shunaqa endi italiyaga o'tadigan bo'lsak italiyada inter g'alaba qozondi kubok sohibi bo'ldi italiya kubogini qo'lga kiritdi endi yuventusni yarim finalda mag'lub etgan inter g'alaba qozonmasa bo'lmasdi raqib feorentina edi feorentino yaxshi jamoa murabbiy zo'r yaxshi futbol quradi bitta o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'radi yaxshi tayyorgarlik ko'rganini ham ko'rdik lekin inter kubok jamoasi ekanligini isbotlab berdi gap bu interda ham emas so'nggi yettita finalda simon inzagi qatorasiga yettita uchrashuvda g'alaba qozonibdi <laughs> yaqinda chempionlar ligasi finali davraviy tizim bo'yicha e, pik darajaga chiqqan maestroga aylanib ketgan pep guardiola kubok murabbiyi bilan bahs yuritadi va bu finalda sodir bo'ladi bittalik uchrashuvda hozir manchester sitining imkoniyati yuqori baholanyapti hamma o'zim ham yuqori baholab kelyapman inter nimaning hisobiga misol uchun qarshilik ko'rsatishini taxmin qilish juda yam qiyin lekin mana shu fakt finalni jonli o'tishini tasdiqlaydi ya'ni simoni nzagi bittalik o'yinda o'zidan tarkibi kuchli bo'lgan jamoalarni yengib kelmoqda yuventusni yuventusni latsio bilan ham inter bilan ham to'rt marta yutdi finallarda to'rt marta yutdi do'stlar krishtiano ronaldo o'ynayotgan paytlari ham yuta oldi saudiya arabistonida super kubokda esingizda bor demakki o'zidan kuchli jamoaga qarshi o'ynayotganda nima qilish kerakligini biladi bu mutaxassis kecha o'yinning oxirida tugab bo'lgandan so'ng lautaro martines kelib turib raqib futbolchilarni quchoqlab yaxshi munosabatda bo'ldi menga bu harakatlari yoqdi chunki bu mardlik tushunish kerak his qilish kerak va qo'llab quvvatlash kerak asasuno bilan realda ham shunaqa bo'ldiku asasuo baribir realga qarshilik ko'rsatish qiyin edi lekin yaxshi kurash olib borganligi uchun unda ham ikki bil bunda ham ikki bil bo'ldi real futbolchilari borib turib ularni qo'llab quvvatlashdi menimcha <laughs> deb o'yladim mana shu harakatlarni lautaro martinez amalga oshirishdan maqsadi mabodo endi finalda chempionlar ligasi finalida manchester citiga yutqazib qo'yganida narigi tomondan kelib ham xuddi shunaqa munosabatda bo'lishadi degan bir niyat o'tdim bilmadim haliyam haliyam manchester citi nimaning hisobiga yutqazib qo'yishini bilmayapman tasavvur ham chunki juda ko'p podkastlarni eshitganimda ham manchester citi qanaqa yutarkan degan savol qo'yilmayapti sitini hamma biladi unaqa qilib ko'rilyapti bunaqa qilib ko'rilyapti bu haqida hozir davronni ko'rsatuvida ham xudo xohlasa gaplashsak kerak o'shangacha videoni qo'yishga harakat qilaman lekin kubok o'yinlarida finallarda xususan yutqazmayotgan semoni inzagi hayotidagi eng asosiy finalni o'tkazadi shuning uchun ham o'ninchi iyunni intiqib kutyapmiz do'stlar buguncha yetadi bugun sal kamroq gapirdim chunki ko'rsatuvga shoshyapman salomat bo'ling